Avtor yük buyumlar çeklik şirketinin halkımız kılgan esin soğusu Qo'shnur markalık sopan parışki. Assalomu alaykum, birinchi Xalaqov aka. Bizniki bu Şinjan Talas sahtimizga nima isim numara olib keldingiz? Gangjin 18 million tumi gangjinni egish. Voh. Gangjinning ustiga nezdin taqab egish, chamberni etish mahoratına keldim. Voh. Mana bu mahoratlarning hammasi oson mahorat emas. Bu uzun yillik mashq natijasida ana ujuz kelgan nimalar, shundaqmi? Unda qolsa biz sizga ustoq omad tilaymiz. Mana bizim Şinjan Talas sahnemiz mana mushundaq mahoratli kishilarni qizg'in qarshiladi.
qandaq men baholani berdim. Bir ko'rsatay. Aleykümselam. Yok. Assalomu alaykum. Boy maydondagi qarindoshlar. Nur Muhammad Jalilov. Özünüz hayal geldiniz? Men Xotan viloyat numunasiman. Siz bugün bizge yaxshi maharetini tanlab ekansiz-ku. Bizning nurg'un odamlarimiz bizning talant sahnasi, talantlarni namoyon qilib turganlar desa, bu talant sahnasi cho'qim shu naqshi usulniki sahnasi o'xshaydi deydigan bir xato qarash paydo bo'lib qoldi. Bizga mana sizga o'xshash, shu bizningki o'zimizning xalq ichidan chiqqan, biz o'ylab boqmagan, har xil mayli qaysi sohadagi talant bo'lsin bizga kerak shuchu. Sizning bayatınki ko'rsatgan numaralarınızı ko'rdim. Onun ustiga siz bayatını egib etgan po'latchilikmi, odatimizning shu ko'p qavatlik binolarni silib chiqadigan xalq qattiqlik darajasi yuqori po'latchilikkin jo'q. 18 milliymi? Demak, sizning talantingiz menga yardi. Men sizga bir bilet tashladim. 22 millionlik ega deganmi? İkinci basqıçın bor emas, o'zingizni sal oyoq tutursangiz aldırmay, o'ng chiqib qolar. Rahmat. Siz bu talantlarni qanday o'rgangan? Men Fikirda o'rgangan. Fikrda. 12 yosh vaqtida. Ustoz tutib o'rgangan. Men hozir tibobat dorlarni sotaman. Ya jiq teshib ketib, shu bilan tibobat kirishib qolganmi yo? Yo'q, tibobatni sotib mashq qilmoqchim. Men sizning galg'i selib olganmanda bu tömöt desek bir narsa yo'qdi, ha? Yo'q. Ha, o'shalar ko'rsmaydi. Eli ko'rpaqimiz g'ol. Shu boshqa mashq qilganda misallarga zaxmi yetgan bo'g'isi. Bir yutum suv ishemagan vaqtim bo'ldi. Ayolim bo'ldi bo'yinani qilma. Deb shu bilan ayolini soski bilan tushirib qo'ygan shundaymi? Jazman Japonning kendiri haqqa. Mana g'ayrat qilaydi. Shuni o'sha talatlik degan. Talat nimalarni keldim. Siz shu mashq qilgan jarayonda masalan qanday xatarga uchragan? Maslaga mishal qanab ketgan. Zalijimda bo'ynan pishib ketib zada. Bo'sh tutganman. Doktorxonadan chiqib shu yolliq qaytiradim. Daryo ishini tanlab vaqtim bo'ldi. Unda hozir 5 kundan tansam og'rimaydi. Asa bo'lgan vaqtida pishman qilganmi? Gayet pishman qilib boqdim, lekin qattiq yolg'onga. Men yana bardosh qilajazman. G'alaba qilmadim. Abay deganingiz baklan to'g'ri. Japodan keyin cho'qim uning Japonning natijasi cho'qim yaxshi bo'ladi. Shuningga men qattiq ta'sirlandim shu jasoratingizga. Afrin o'qiyman. Men sizga bir belat tashladim. Hozirda o'sha Abay ko'rdik. Haqiqatan to'mirdan yasalgan asboblarga shularni egib yotdingiz. Shuning uchun men sizga bir belat tashladim. Nima janub tarafdagi aqasini bağlan janub tarafdan salma. Nurg'un o'yinim batdi, lekin anima akilishga masal. Turibsan, lozim bo'lib qoldi. Ilaqatim. Kim to'yimiz bormi sizning o'yga olgan xifrasi? Nurg'anmat Qurbonniyoz. Dadingiz nima ish qildi? 7 yosh vaqtimda tugab ketdi. Dadingiz nima ish qilyapti? Dadam dehqon. Dehqonmi? Dadingiz nima alohida bir iqtidorlar bo'lishi mumkin mayndaq bir o'z kuch namoyon qilgan mayndaq. Qiyinlik darajasi yuqori bir narsada talanti cho'qim yaxshi bo'lishi mumkin. Siz boy dedingiz, mushuni mashq qilish jarayonida doktorxonalarga ko'rindim, nechpatim bordim, ovozim chiqmay qoldi. Bir jutum suv ichamay qoldim dedingiz. Bu menga ta'sir qildi. Sizdan so'rab boqim keldi. Siz doktorxonaga ko'ringan vaqtingizda doktor nima deb maslahat berdi? Doktor bak yolg'ib ketibdi, ammo tumirni taqama. Sen bunda xatarlik tumirni taqsan keyin o'zingning hayotiga ta'sir etdi deb shunda bo'lsin mayli. Oxiriga ochqima. Rost siz degandek bu rost xatarlik o'yin endi. Hozir men
Sizden tığın iştege ornağızı görüp baksam azırak teri zahmelenipti ama işçi taraf qattiq bir xil nima bo'lib ketibdi. Sizning salomatligingizni ko'z tutishingizni umid qilaman. Rahmat. Sizning talantingizga barakalloh. Sizga men bir bilet tashildi, muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Altın Göher Deniz Canlıkları görüştüklerin buyumları Mahirlar'a Ahmet Tileydi.你好，兄弟，你好，你好，你叫什么名字？我叫小刘谦。小刘谦，哦，小刘谦，你玩魔术了吗？是。还有带什么好东西？还有什么绝活？主要是点魔术啊，还有后面还有杂技。哦，太好了，我祝你好运。啊，谢谢你。
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden me, and I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. 各位评委老师，大家中午好。大家好，我叫小刘谦，来自新疆乌鲁木齐，是太平洋马戏团的一位魔术师。谢谢大家支持。Meyli, muşu yaşlarga rıgbat bolsun üçün, o gini igo yes. 谢谢。刚才看到你的非常优秀的节目，刚才你可能也许没听懂，刚才阿特里姆老师也说到了，就是
你的动作很快，因为魔术它就是因为快，所以让人感觉不到每一节的这个变化。但是呢，我也感觉到，就是发现有些变化的时候呢，还是我认为基本功还是欠缺一点，所以很抱歉，我不能给你给票，谢谢。谢谢。你是从几岁开始学这个魔术的12岁。12岁。现在是专业魔术师是吧？是。你的这个动作非常干净，有你把握这个表演和这个魔术，把握的非常好，结合的非常好。谢谢。开始的这个变练也动作也很快，那也几乎看不出来你在变。这个魔术呢，就是把我们的这个观众的眼球你吸引到你变的过程当中，你把这个观众的眼球吸引到另外一个表演上，这就是一个成功的一个点。还有呢，就是你的这个整个表演和技巧和基本功和表演全部基本上达到这个魔术表演的这个技术和表演，这个是基本上你达到了。我觉得你的这个帅气啊，也增加你这一份表演的这个加分上，非常好。谢谢。我给你投一个票，祝贺你。谢谢平云老师。Baya Abdülkerim Efendi degandek ahvollar mavjud. Bir necha yerda qoldi. Boshqa jihatlarda o'rindosh jihatga harakat, bir mahorat o'rindayotgan bir yigitning harakati aytib chiroyli, san'atlik. To'g'ri. Lekin bir necha yerda masalan qo'lidagi chiqirdigan narsaning ko'rinib qolgani, lekin mana sandiqning og'zi maya to'rilib turgani, bu jihatlarda kasal yetarsiz bor. Ammo dastlabki birinchi qatam o'ynagan yuzini yaqinlagan. Shu narsa bak yaxshi bo'ldi. Shunglashqa bu yigitga rag'bat bo'lish uchun men yana bir bilet tashladim. Muborak bo'lsin. 谢谢。再见。希望你更加努力。谢谢。祝贺你这个赛季。谢谢。是不是很高兴了吗？很高兴了吗？好。 Göher Deniz Canlıkları Yürüyüşlüklerin buyumları mahirlarga amet tileydi. Programımızda yüz terisilikki dağ sepkin, danıxorat, qoruq hem sezgürlük qatarlıq her xil teri meselelerini hal qilib, xalqimizga sağlam güzellik ata qılıvatkan xalqaralıq ölçemde işlengen Altın Göher Deniz Canlıkları Yürüyüşlüklerini alayda qollagan. Bu programını Samimi Xalqara Soda Çeklik şirketi Biyyatda Erkekler Kuvvet içimdeki alayda talep qildi. Еріп чарчығанда, чаңқығанда, тамақтан кейін көңіл пәкәт абида сода сүйіні тартылды. Әқиқи өзіңізге тәбә болған жүзқұлдықны abide soda suyudan tepin. Şirin temlik, yüreklerini yaşattıkça abide soda suyu. Canның huzuri. Buvaqlarimiz kunda sabila buvaqlar quvvat bo'lmoqlari bilan oziqlanadi. Analarning buvaqlarni sabila buvaqlar quvvat bo'lmoqi bilan beqish odat bo'lib qoldi. Buvaqlar uchun atrofliq oziq-to'liqlaydigan sabila buvaqlar quvvat bo'lmoqi. Benim balam kırcıplıda soğuk çınakla çıkıp yayga okşamamla. Abba, bu kırını şunçuk yüzden içilaymadı meyda? Ne oldular yıldın allı? Nevdar sopun parçıge kırç küçlük, ünümü yakşı. Ali derdik sopun parçıge bulup soğuk sudu mu? Nait farklı jiyalaydı. Nevdar'ını dondurak işletsem çok, kırılanı petsip civettim.
Gül içiler baharda, pakızlıkın nevdadı. Rastçı mı? Bugungi kunda Jirat Mag'rib tormozorliqlardan keltirilgan formula zamonaviy zavodlarda xususiyatini yo'qotmay, mehnat hormon quvvat ichimligi bo'lib ishlandi. Shubhidan va sun'iylikdan xoliligi bilan dasturxonning to'ridan o'rin oldi. Mehnat hormon quvvat ichimligi. Yuqori sifatli huzur kiyim-kechaklar yigitlik qomatingizni voyaga yetkazadi. To'yliq yurishli kiyim-kechaklar bilan texnik salomat topdi. Muvaffaqiyat sizdan aylansin. Libosingiz to'yliq bo'lsin. To'yliq kiyim-kechaklari. Samimiy Abdullaga hamon qut baxtiyor bo'ladi. Xalqimizga kun diyar bo'lgan Qutiyar savdosi 12 yillik shonliq musofirni besib bugungi kunga keldi. Qutiyar xalqimizning umidini oqladi. Qutiyar 2003-yildan boshlab hozirgacha tinimsiz izlanib Qutiyar savdosining sifatini texmi o'stirdi, turini texmi sarxillashtirdi. Qut belgisi bilikdir. Savdo suyining sarkisi Qutiyardir. Xalqimizning qushtari kam bo'lmasin Qutiyari. Qutiyar savdosi Qutiyar. Qor laylisi manbasini ozuqlik qilgan, terini go'zallashtiradigan va yoshartiradigan a'lo sifatli yuz chopligi Pari. Yazilidan Beijing Biopantexnik chaklik shirkati Xinjiang talant sahnasi programmasini alohida talab qildi. Birinchi darajalik mukofotga erishguvchini Xotan qadimiy Chinoy yuridik pantexnik shirkati 200 ming yuan qimmatidagi mashina bilan ta'minlaydi. Ikkinchi darajalik mukofotga erishguvchini Xinjiang Xotan Kalsar yemak-ichmak zavodi 150 ming yuan qimmatidagi mashina bilan ta'minlaydi. Uchinchi darajalik mukofotga erishguvchini Xinjiang Sabila kasbiy taraqqiyot şirketi 100 ming yuan qimmatidagi mashina bilan ta'minlaydi. Burada talant sahnasiga qanday ishlar nimalarni o'tkazilgan? Ahmet Yarvasa. ekran mahorat ko'rsatayotgani sizlarning nemanglar bo'ldi? Hozir gitar chalgan Nurshadjon bilan navrinim bo'ldi. Nurshadjon sizning navrinangiz bo'ldi? Asadulla bilan mening o'g'lim bo'ldi.
chiqqanlar alog'inimi yoki alog'ini. Senin için baştaki maslashishinglar bak yaxshi bo'ldi. Men tax o'tganda mikrobilikdan ko'rgandim bir chet-elliklarniki chog'imni. Mahorat bo'ldi ekan deb tursam, bugun bizning sarimiz chiqdi. Lekin chiqqanlar bak yaxshi maslashdinglar. Afsus, sen 6 qitim paytini xato tutding, to'g'rimi? 6 qitim ketding. Shundaqmi? Çıkanlardan ki, ben bugün sende kögünün bir ittifaklıkını gördüm şu. Aşı aldı da çıkanlardan birli çağırmalı bana pek yardı. Aşı o ziydi olur. Ben size bir taşıdım. Olam ki, ben bu ağayı degende, ben bu şu numarını köygende bir yenilik his qilgandim. İki adam birleşip bir gitarını tang masaj çaldıgan. Bu bir yuqori mahoratni talab qiladi. Shuni bugun ko'rib aytayin xush bo'ldim. Yangilikchi, shundaq yangiliklar bizning sahnamizda davomli bo'lib turishini umid qilaman. Ham ikkinlarning bu avayqisida chiroyli yaxshi maslashdinglar. Men sizlarga bir bilet. Mana bu yigitlarning bileti 2 bilet bo'ldi. Endi qara 2 ustoz qanday bilet tashlamdi, tashlamadim. Baştaki bak yaxshi bo'lgan, shu bak qisqa ketdi. Tam uzunroq bo'lgansa, texmi yaxshi kutdi. Avdiga chiqirgan ayollarni o'rlayotgan bo'lsanglar, texmi yaxshi kutadi mana numaronglar. Shunlashqa shu baştaki nomerni yana mashqattirib, yana bizning tomoshabinlarimizga yana bir shunday xizmatlarni gösteramiz. Shunlashqa agar sizlar shu tirishchilikni qilasizlar, men sizlarga bir bilet tashladim. Evet, çok kuşlarımlarsa gitti. Kuşlarına degen to'g'ri. Dastlabki chiqinglarning birlik chaqa vaqtingizlarda men shu ko'rgan uni uchun bir ayolning bir gitarni chiroyli o'rindig'ini ko'rgan. Ammo bir muzikani to'liq o'rindadi ular. Buda ketimda sizlar chiqinglar bir gitar bilan bir muzika o'rindab turinglar, to'liq bir muzika. Buni qila olasizlar. Nima ishga deganda ikkinlar bir gitar chaqamida amaliyot ikkinlar gitar chalsa, to'psimni, ustimni savlaysa, tegib ustimni savlaysa, ikki gitar oldi degan gap bu. Sen semiz olsanglar oson bo'ldi onunga. Raspo quchoqlab tutib odat ko'zingni yumib bu gitarni chala olgan ekan, hozir keyin ustimni o'ynab qo'ysam, oldi ustimni buchasa, bir muzikani meni hech ta'sir emas chiqaradi. Abi muzikani davomlashtirsang, davomli chiqarsa, ashu talantdi ashu. Biz izlab lekin keyingi o'rindigan muzikalarning saviyasini nag'isini o'zinglar undan bilsanglar deymi? Tashinglar gitarga, yenkazlar gitarga bak ustamasgansizlar, bak usta bo'lmabsizlar kerak. Sizlar o'zinglar meningdan bak bilsizlar bu muzikani. Lekin sening ma etgan mahoratinglar, yengilliklar menga yordam emaslar, bir bilet tashlaysan, muborak bo'lsin. Xo'sh, Indira muborak bo'lsin. Bunaqa sizlarga qutuq omad yor bo'lsin. Assalomu alaykum. Yaxshi ismingiz nima? Qayerga keldingiz? Birinchiga keldim. Biz xohlasangiz nima ekan?
Kayserilik olsun terbiyesi yani. Hayır senelik olsan da bunu yapmayacağız. 내가 제일 잘 나가 내가 제일 잘 나가 내가 제일 잘 나가 내가 제일 잘 나가 제일 잘 나가 Oh my god. 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 나 나 나 나 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 나 나 나 나 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 나 나 나 나 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 나 나 나 나 Endi balıkçı ustazlarımız bu oma kızımızın kanda bağlanı burada dikkatimiz balıkçı ustazlarımız olsun. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mening ismim Nigara Yusanjan. Bu yil 9 yoshga kirdim. Men Urumchi shaharlik 73-chi boshlang'ichda o'qiyman. Usulungizni pek chiroyli o'ynayapsizmi? Jiddiylashdingizmi? Qanday? Azroq. Jiddiylashdingizmi? Nima uchun jiddiylashdingiz? Usul o'ynagan chog'da tiniqim yaxshi yetishmaydi. Tiniqingiz yetmay qoldimi? Nigarayninki usulini abaya maylan ko'rdik. O'zi shundoq kichik bo'lsa-mu, shu harakatlari shundoq boyiga yetgan. Anandaki eng muhimi usulda shu muzika müzik ritmi mayli o'tdan qopsun harakat almashganda har bir harakatlari sinchilik boyiga yetgan. Endi müzik ritmimi shunday joyiga tushgan. Mayli qo'l harakati, bosh harakati, avayjiq harakatlarni oq tarafga qarab qilib ba'zi harakatlarni qildi. Shuningdan mening his qilganim xuddi keynini qismi xuddi oldi qarab turib gap qilayotgandek. Xuddi badanlari menga gap qilayotgandek. Nima demoqchi bo'lganimni demak keyin tushundiringizda siz. To'g'ri. Shuningga men bu jihatdan qayil bo'ldim. Rahmat. Men sizga bir belak tashladim. Siz hozir 9 yoshdaku, 9 yoshidasiz. Maktabingiz shu, yaxshi o'qiyapsiz? Bu usulni o'zingiz qiziqib berib o'rgandingizmi yoki apangiz cho'qimish o'rganmasang bo'lmaydi deb olib berdim? O'zim qiziqib o'ynadim. Bu hozir masalan siz shu ishdan sirtga cho'qim san'at maktablarida shunaqa. Qarsam qo'ng'iroqlar usul oyoqga olsiz, shuni qarab boshlam dedim. Darsimi yaxshi o'rganayotgansiz? Ben asli sizdeki muşu çaylık usullarinizga, sizden muş omağlıkınızga bir belet taşlaş pek uyanbatı. Efsus, siz bu beletini taşımazsam, bayatınızdaki tömürün egidigan, aşı mahirlerle bir yak yapaganda, ben çokum sizge, aşı sizden omağlıkınızı közütürüp sizge belet taşlandım, ya ki andan numara belet taşlandım. Şu anda bunun bir oyunu değiştirmesi kaldı şu. Bunun dinkin, yani texin bir tirişiniz için keçirsiz, ben sizge belet taşlamaya kaldım. Endi mushu usul tarbiyalaydigan o'qituvchilar, ustozlar mushu bolalarniki talantini sezganda o'sha bolalar mushu usul jihatda karomatini ko'rsatadi deb o'ylasa bo'lmaydi. Masalan, boshqa bu qiz bir obdan chiroyli usulni o'yindi. Moshni menimcha butun o'ynab, shuning ichida Uyg'urcha usulning ichida shu maharatini, shu talantini sezgan bo'lsa,
texim yaxshi bo'lib ketadi. Shuningdek, maysalar tarbiyalaganda shu bolalarniki shu talantini sezish kerak. Sezib shu orqali tarbiyalaganda bu bola chiqim onun ügetsak buna ügetsak, hammani ügetsak bu bir adam ko'pga qodir emas, hammani qilib bo'lmaydi. Siz biletni ağınız bağlı kızım. Ağım var. Onda asma beraydir biletni. Rahmet. Nigara. Tamam Nigara. Şunu bek çıkarıp oyundağımız balam. Hazır şizat malum degandek aşı desep usuluna davamlaştırıp oynagan bolsangiz belki yaxshilatdi. Keyin yana boshqa bir disko muzikasiga bir o'yindingiz endi. Qaysi millatning uslubini bilmadim. Kiyimingiz uyg'urcha bo'ldi. Apangiz dadingiz sizni shundoq zo'r umidlar bilan bu sahnaga chiqadi. Albatta siz shu natijaga erishishingiz kerak. Lekin siz boshqa jihatlardami ota-onangiz cho'qim yaxshi tarbiyalayotganda maktabda darsni cho'qim yaxshi o'qiyotgan bo'lishingiz mumkin balam. Çokum yaxshi o'qing. Sizga bir bilet tashlayman. Bundan keyin bak tirish o'qing. Rahmat. Mübarek bo'lsin. Qanday xush bo'ldingizmi? Siz yaxshi tirishib, keyin o'tganlarimizdan yaxshi natijaga erishishingiz uchun dilimni tilashman. Rahmat, muborak bo'lsin. Assalamualaikum. Hoş geldiniz. Özünüz hayırlı geldiniz. Davan çıldın. Karşılayalım.
Abi ekran altındağı kölümetiz. Men Pamela sağdan kız bolamın. Savaşından geldim. Tuğan jerim Altaybağı Jemiyaudan. Rahmat. Siz mazmuni intayin yaxshi naqshni bir aytyapsiz-ku. Bu hamda hammamiz ko'rsatmoqchi bo'l. Lekin biz ham talant sahnamizda sizning naqshingizning mazmunini emas, asosligi sizningki talantingizni ko'ramiz. Mening istiqolim birisi mana naqshiningki, hammasi asosan ko'p bir o'zgarishlarmi yo'qki, asosan bir xil. Ondan buningni bizlar hayron qolg'idak alayda mahorat bilan, o yerni ajab bir odamga tekkidek aytolda degandek narsani his qilmadim. Kechirsiz, shu men sizga bilet tashlamadim. Bu naqsha bizning intayin sonnadir. Bir əsri desək oldu. Ataqlıq naqşılar çəkilsən. Sizinki avazınızın şunda çıqaylıq ko'rvagan. Anandaki o'rni shunda yuqori ekan. O'rni shunda yaxshi. Erta vaqtimizmi melodiya shunda chiroyli chiqdi. Lekin ba'zan quraqlanib, chunki bu naqshni biz davomli anglab va yozib ketgandan ba'zan quraqlar yana azroq ham vayirlikda yana sal yana tamomga kerak mashqimiz taraflarda to'liqlanib bo'ldi. Bu naqshni asosiyatsiz chiroyli qilsangiz, lekin Abay Abdulkarim akandim degandek shu naqshning ichida sizning bir alayda bir talantingizni bayqagan bo'lsak, taxmin yaxshi bo'ladi. Sizning musiqalarda endi sizning qiyofasida yanami yaxshi kirishib, taxmin buningdan yuqori ballaga ko'tarib kelishingizni umid qilaman. Lekin kechiring, men bilet tashlayolmadim. Abay Dilna Hanım tabiatçı rast sizin avazınızdaki alaydılık var ki yukarı naqshlarni o'rinlashda qiynalmayotgansiz. Buning da nat yaxshi. Ba'zida shu o'zingizniki talantni namoyon qilishda aniq burun etilib bo'lgan, burun o'yinib bo'lgan, burun o'rinib bo'lgan narsani sahnaga chiqsa, o'zingizniki shu talantingizni ko'mib qo'ysiz. Nimish kelganda o'sha o'rinib qolgan naqshlar, nadir naqshlar, taqilib ketgan naqshlarning hammasi haqiqatda kumush qolib ketgan. Uning oldiga o'tish mumkin emas. Agar shuni siz quroqda yana boshqa o'zingizning talant bilan o'zgart yoki boshqa shaklda aytsangiz yana bo'laverdi. Yana ijodiyat qilsangiz bo'laverdi. Uning ustidan yana tafakkur qilsangiz bo'laverdi. Chunki siz ani aynan taklif etgan ekan, siz o'zingizning talantini o'zingiz qo'ydingiz. Men sizniki bu sahnaga chiqib jur'at qilgan talantingiz uchun bir numar tashlaydi. Sizningki ovozingizni tushunib chiroyli ekan. Siz kasbiy naqshchimi? Yo'q, siz kasbiy naqshchilarda chiroyli ovozingiz bor ekan. Albatta. Ondan mamlakat ichida shuhrat qozongan nodir naqsh tanlabsiz. Kiyimlaringizni chiroyli tanlabsiz. O'sha joyingizda qeqib qo'ygan qo'ziqdek etdingiz. Azroq harakat qilsangiz, bu ishning hammasi sizning emasmi? Ayvojon qo'yadigan odam azroq harakat qilmamsiz. Buni keyin diqqat qiling. Nodir naqshlar ovozingizni tushunib chiroyli ekan. Tashonlashqa sizga men bir bilet taşıdım, mübarek olsun. Altın Göher Deniz Canlıkları yürüyüşlüklerin buyumları Mahirlarga Ahmet Tüleydi. Diyarımız içimlik sahasındaki öz aldığa Abide soda suyu, meyve şerbeti işlep bazağı sağan karxana Abide yemek içmek terakkiyat şirketi Şincan Talant Sahnesi programısını alaydı talep kıldı. Bu programını Samimi Xalqaro Soda Çeklik şirketi Biyette Erkekler Kuvvet içimdeki alaydı talep kıldı. Malaysiyadan import qilingan qor burkut quvvat ichimligi Şinjan Mabiruk Xalqaro Soda Çeklik şirketi Şinjan Talant Sahnesi programmasini alaydı talep qildi. Yuqori sifatlik huzur kiyim-kechaklar yigitlik qomatingizni voyaga yetkazadi. To'yliq yurishlik kiyim-kechaklar bilan texnik salobiyat topdi.
muvaffaqiyat sizden aylansın. Libasınız toyluk olsun. Toyluk kiyim-kechakları. Poklik mevcudat sünneti. Poklik hayat cenneti. Poklik yo'lida o'tganlaringiz pok yo'l so'pilda turyaptir. Bunda ilg'or zamonaviy texnikaning javharlari jam. Yugan kiyimlarda giyohlar xush hidlari mujassam. Pokiz nuroniy kiyimlar qadimingizga pok yo'llar asos qiladi. Pok yo'l so'pillarini oilamizdan ayirmang. Bu sizning eng yaqin do'stingiz aylansin. Pok yo'l oliy darajalik so'pin kurashigi. Bugünkü günde Jirak Maghrib formuzarlıklardan keltirilgen formula zamonaviy zavutlarda xususiyetini yo'qotmay mehmet formu kuvvet biçimligi bo'lib işlendi. Şübhiden ve sun'ilikten haliligi bilen dastıkhandan tördün o'rin aldı. Mehmet formu kuvvet biçimligi. Bir xil yengillik. Bu Malayziya Soma vitamin C kuvvet içimligi. Somada bir xil tem var. O densiz yaktırdıgan tem. Somada bir xil güç var. O kuvvet gücü, jalibkorlik gücü. Somani biz şunchalik maqtaylik. Qag'inini ichganlarni alma. Soma vitamin C kuvvet içimligi. Mükemmel toz sorusunuz. Hayli siz qayerda bulun, yansın ve kompüteriniz bolsa, zaman ve makanı çekmeniz uçurmay, lazımlık buyumlarını en tüven bağda derhal setip alaysınız. Sifat, işenç vakit, dostum Soğudu şehircisinin en ani nişanı. Merhamet dostum Soğudu şehircisi, Torda dugan etişinizdeki en yakşı tanışınız. Tordan işençilik mal setip alış adresi dostum Çekitsi. Torda haksız dukan içip beyiş fırsatı sizni kütmekte. Sığınar bulsun bizge yar. Kut yar, sizce bana yar bulsun elge yar. Yar yürüyüşlük sular soları. Diyarımızda öz aldığa acayip Akku markasındaki yürüyüş buyumlarını işlep çıkarıvatkan karxana Şinjan Aydil yürüyüş buyumları zavuti Şinjan Talant Sahnesi programmasını alaydı talep kıldı. Birinci derecelik mukafat erişgüçünü Xotan Kadimi Çınay Yüzülik Fen Teknik Şirketi 200 bin yuan kıymetindeki maşini bilen teminleydi. Assalamualaikum. Xo'sh, bugun bizniki talant sahnamizga qanday usul nimalarni aytadilar? O'zimningki ijod qilgan do'ban usuli bilan usulni birlashtirib. Xo'sh, unda qilsa bizning talant sahnamizda o'z talantimni to'liq namoyon qilishini chin dilimda tilakdoshman. Sog' omad yor bo'lsin.
Özünü bir tanıştırıp etkin afkal. Assalamualaikum. Hürmetli ustazlar, sevimli tomoshabinlar. Mening ismim Elzat Dilshod, Urumchidan Şinjan Pedagogika Universiteti Güzel Sanat Fakültesinden keldim. Rahmat. Biz bunun aldıdaki sallarda nurgun sana okşaş tömürünü kögenço. Bu tömürünün köpüncüsülükü kapyaman, muzdek, çıra ifadeleri yok. Emmimiz Amerika'nın tömür adamlarıdır. Bugün ben Uygur tömürünü gördüm. Yaxşı yoktu. Arlasa pat, arlasa azırak edem болып kaldın çok. Aşağıya hesap kalmaganda başına ağır şunda yaxşı erketini bir yere kepse. Onun üstüne naati ıllık, külüp durduğun. Hadi közlemgen şu aptap teknik göründüğün çok sen benim. Onu da ben sana bir tane böyle taşıdım. Koç usulü bilen bizning dolan usulini chiroyli birlashtiribsiz. Bizning mishallarda bizningki bolalarimizni masalan hammalashni koç usulini yaxshi ko'rsizlar. Bizmi o'tgan qitimlarda shunday jiq ko'rdik. Bizmi yaxshi ko'rdik. Nima deganda bu bir xil bir madaniyat. Endi bizning yosh bolalarimiz o'zining badanlarini chiniqtirdi mush orqali. Ondan har xil mahoratlarni o'rganib oldi. Bu ko'ch usulining mahoratimi shunday yuqori mahoratni talab qildi. Buni kasb qilmasanglarmi, shunchalik yuqori mahoratlarni o'rganib, shu kasb bo'lmasmi, o'zinglar o'rganib sanaga chiqib shunday o'rinlashning o'zimi bir oson emas. Shunaqa bizmi sizlarni ko'rgandan keyin intayin suyundik. Bo'libmi bugun bek chiroyli o'yindingiz, birlashtirdingiz. Onunla bek suyundim ben. Ondan keyin abay degandek bir necha harakatlarni unimi ash ko'ch usuliga dum tak ma ishyoqqa oldigan ma'nolarning ma'rifatini ashunimi ash ko'ch usuliga moslashtirib dum alq bir xil qirliq chiqartmoq shu. Ashuningki sevishda ashundaq bir chiqargan bo'lsangiz u texmi butun bo'ladi. Azrak anında yana ma Uyg'urcha qaytib kelib abay abkaram sandim dedi. Shu yerlarni buningdagi yana ma'noga moslashtirib kiribdan qilsangiz deyman. Rahmat sizga. Men bir belat tashladim. Siz shu dolan naqshi, dolan muzikaga ko'ch usuli, bu ko'ch usuli hamda asoslanmiş Yevropadan taqilib kelgan. Nima uchun chiqishni birlashtirib, o'sha o'zlashtirib, mashundaq bir holatga akilishni o'ylab qoldingiz? Amaliyotda rost gapsam, Saadet yalan gapni qildi o'xshamamsa. Dava, rost gap qilsam demsan, seni rost gap qildi deb tushunamiz biz. Şimdi kichik vaqtimdagi bir g'oyamki, o'zim to'liqsiz vaqtimdan boshlab ko'ch usuliga qiziqqan, o'zimiznikini ham Yevropaniki shunday haqniki narsalarni aklab birlashtirib, tixmu bolarimizga ham keyingilarimizga bildiray deb shunday maqsad qilgan. Bizim yuqorida sallarda bir necha mushtaq ko'ch usuli, chaqmoq usullarini hamsini ko'rgan. Hamsi shu Yevropaniki muzikalar bilan, shu Yevropaning ritmi bilan o'ynagansiz va o'zimizning dolan muzikasi tushiribsiz. Bu bir xil usul bo'ldi. Chaqmoq usulni dolan usuliga birlashtirganda dolanning andaq muzikasini aytdi iniq, keskin, onun için naiti coşkun boğaçka siz mani teximi qırlaştırsanız, şonaşka abay deyilgende bazen yerler sal yumuşak olup ketken yerler var. Aş qırlıqni yo'qotmang. Chaqmoq usuli tushagandek keyin bo'libmi asli dolan usulniki alaydiligini shunga birlashtirib olsangiz, texmi chiroyli ko'rindi. Men sizga bir bilet tashladim. Rahmat. Dolan usulü ameliyatda ismi usul. Lekin o bir tantarbiya turgimi kirgida bir kuch ketadigan, bir jasorat ketadigan, rasmiy bir badan energiya chiqamisi ifoda qilib bo'lmaydigan bir qiyin bir usulni turi.
hata demegende men diler malum. Çokum bununla küçülen bulgan narsa. Koç usulüne açıkça bugün şundaq mı? Dolan usulüne çıkmadın mı? Koç usulüne çıktın. Koç usulü dolan usulüden faydalanıp çıraylıqlaşıptı desek buldu değil mi? Dolan usulü aralashqandan keyin bu koç usulü çıraylıq bo'libdi desek to'g'ri bo'ldi değil mi? Dolan usulü aslında çıraylıq hareketga ega bir güzel usul. Senin koç usulüne texmi çıraylıqlaştırıptı. Mübarek olsun sana bir bilet taşıdım. Samimiy agalandirish. Mas hamokşaş oynaydiganlar bu da bekçika. Oldarak tırışkın. Ma'qul. Rahmat sizlarga. Dolar usulüne nihayeti bu çakmak usulüne birleştirip nihayeti mükemmel yaxşı usul olsa kilakitim. Bunun mı yaxşı numurunu ekilip fıtık kazanış iradan var mı yok mu? Nakasa sana galiba Ahmet yer olsun. Altın Göher Deniz Canlıkları yürüyüşlüklerin bölümleri Mahirlarga Ahmet Tüleydi. Sana bir şey geçme. Ege'nin evine çok geldi. Sonra neyle çıkarsa sana bana dersin ya ki kural sapısın ya bir mısın? Sana özel işe bir sıra altık geleyimiz. Ahmet tek sana yer olsaydı. Yaylaqdan ötken şamalar Tayri oye yokangan Bu meyde lezzetli naşa Senin zında sahlid algan tutkan bu makam Senin bilen kokti bir bayan Tar kaldi şöhret barca ıhlimga Acuvanlar pek tara o yolga Sınıncısının bozuldu ayağım Berkar vecilerin çırayız diken Sınıncısının bozuldu ayağım Berçigirler dostlar Senin atçaptın falgıyla çalan
do'stlarga girer. Sening achchiq yurib qalbingni chavg'on. Barchidirlar do'stlarga girer. Sening achchiq yurib qalbingni Qanaqsa bağlıq ustazlarımız bu yigitga kelgan qanday baholarni berdi? Diqqatimiz bağlıq ustazlari bo'lsin. Rahmat. O'zingni bir tanishtirib o'tgan. Mening ismim Ahmadjon Ahad, o'zim Korman bugun nazim bo'laman. Sening bayatını aytgan naqshang Chingizxon nomli televiziya teatrining naqshi shunday qo'l. Shunday. Bu naqshini nayt obda ulguribsa. O'tirlarda bir nechani, masalan, ilqma serif to'pliq egizlikninki, Qanzu yo'ldashlarninki bir naqshining farqini ketyapsa buning ichiga. He degan bir yeri vakincho. Eng keyinda qarsam azroq changchilik yo'lib o'tdingmi keyinni? Asa bir yeri bor-san, ha? Jiddilashib ketibman. Sen jiddilashgan changchilikni olamsan? Andan ma bu ovozda hamda naqshi bu hammamizga tanishlik bir naqsha. Hamda bu Chingizxonningki televiziya teatrini mushad o'tgan hammamiz qiziqib ko'rgan. Shaxsan men shunday yaxshi ko'rgan filmcho bu. Ham bu naqshini chiroyli aytib o'tgan. Tengir aytgan-ku bu naqshini. Bilaman. Lekin hozir men seninki ovoz chiqarish uslubing u bu ikkisini selishtirib qolgan bir ish chiqib qolibcho miyada. Sening anda ovozingda bir xil turaqlik yo'q. Andan ma Puroq yolg'izam Mo'ng'ulning emas, hozir bir necha millatning farqini ko'rib qoldim senda. Shuni kechirgan, men sana bilet tashlamay qoldim. Bu Mo'ng'ulcha naqsha. Siz nima uchun Uyg'urcha tekstda aytmoqchi qoldingiz? Chunki bu naqshni bizningki talantliq Uyg'ur ustalarimizdan Tursun Deqqan apandim bir etib chiqqan televizorda. Hamda men o'zimni adabiyot to'polasi bo'lishga qiziqdim. Turada buni Uyg'ur tekst chiqqandan keyin o'zimni qiziqib, mashq qilib o'zimga yarab qoldi bu naqsha. Shuni ona etib qaytib xiyol qildim. Yaxshi ovozingizning shunda turva, ba'zan Puroqlarni olaman-da. Siz Puroqni va Mo'ng'ulninki haqiqiy Puroqni egallishingizda sal kam bo'lib qoldi. Shuningga Puroqni chiqargan vaqtida azroq milliychi boshqa naqshlarning Puroqlarimi mening qo'shilib ketdi. Shuning uchun kechiring, menmi bilet beramadim. Rahmat. Bu bizniki talant sahna, şu talanti bor. Talanti sal alaydirak. Mayırlarni talab qiladi. Siz nima uchun o'sha naqshni aytib, o'zingizning talantini namoyon qilg'ingiz kelib qoldi? Qaysi jihatdagi talantingizni o'zingiz talanti bor deb qaradingiz? Mening ovoz uchun boshqa, ammo men mush ovozni chiqarib, mush o'zimga talanti deb o'ylab to'g'ri. Mana o'zingizning talantini sezibsiz. O'zingizning ovozining to'g'ri va onangdekin mushu ovozingiz mayli Mo'ng'ullarning naqshisi bo'lsin, mayli boshqa mushu chorchilik bilan shug'ullangan millatlarniki naqshi bo'lsin, bu ovozingiz tushirgan mushu sizning talantingiz. Lekin mushu talantingizni o'zingiz mashada yaxshi joriy qildiramiz. O'zingizning shu ovozdan yaxshi foydalanib, texmo boshqa bir naqshni aytgan bo'lsangiz yoki yangi bir naqshni aytgan bo'lsangiz, biz boshqacha ko'z qaraydik. Boshqacha baholaydik. Siz hozir shu o'zingizningki talantini o'zingiz yeb qo'ydingiz. Shuningga kechiring, men numar beraman. Rahmat. Astoydil tayyorlik qilganingni ko'rdik. Lekin ahvoling ba'zi yerlarga yordamay qoldi. Tursun Deqqan rasan degandan ko'ra yaxshi aytgan bu naqshida. Bu ketim sen bizning talant san'atimizga night astoydil tayyorlik qilsan, Mo'ng'ul kiyim kiyibsan, ishlablaringni tortib katta boy olib kelim deganda ichki qaltigan ko'ylak kiyib yomon qilsa. Uzilgan kiyayotgan bo'lsam to'liq bo'lib ketadi. Bo'pti, buni biz Mo'ng'ullarning yozliq kiyimi deb turaylik.
Ürümchiga birinchi qatim kelsa, talant sahnasiga to'shqadan qatnashib ketsa, seni astoydilligingga qoyil bo'ldim. Bundan keyin men talant sahnasida to'liq bilet erishamadim deb tushunib ketib qolsang yana bo'lmaydi. İşlerini yaxshi qilgach, kasbingni yaxshi qilgach, naqshini yaxshi o'rgangan, men senga madad uchun bir bilet beraman, muborak bo'lsin. Rahmat sizga. Rahmat. Bilek erişen bolsam, bir bilek erişken bolsam, özümni mag'lub bo'ldim deb qaramayman. Men chiqim yana mushtat ustozniki ta'lim bo'yicha tirishib, bundan keyin o'zim kasb jihatdan tirishib bel bog'layman. Rahmat. Oltin Göher Deniz Canlı